Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hosila ertalab do'konga nonga chiqqandi. Navbat kutib ancha turib qoldi. Odamlarni qaraya, nimalar olishmaydi. O'yladi, turli yeguliklar xarid qilayotgan barvasta erkakka havas bilan tikilib. Pishloq, kolbasa, sosiska, dudlangan go'sht, quritilgan baliq. Shuncha narsaga xotiniyu bolalariga maza ekanda. Erkak degani shunaqa uddaburon bo'lsa, Hosila xayol surib o'tirgani uchun navbat kelganda birdan dovdirab qoldi. Qo'lida changallab o'tirgan pullarni hovli qup sotuvchiga uzatdi. Shoshib qolganidan tanga pul qo'lidan pastga yumalab tushdi. Yerdan egilib olishga atrofdagilardan uyaldi. Lekin olmasa bo'lmaydi. Nonga puli yetmaydi. Eri har doimgiday saharlab turib ishga jo'nagan. Koshki shu ishining foydasi bo'lsa. Har kuni erta tongdan zavodga ketib, uyga yarim kechasi keladi. Kun bo'yi ishlaydi. Ammo hech biri ikki bo'lmaydi. Bolalari ham katta bo'lib qolishdi. Hademay to'ng'ichi maktabga boradi. Unga kiyim kechak, kitob daftar deganday, Hosila shularni o'ylarkan, sotuvchi uzatgan bulka nonni oldi-da, chuqur xo'rsinib do'kondan chiqdi. Siz ham bunday odamlarga o'xshab uddaburon, pishiq bo'lmadingiz, dedi eri kelishi bilan Hosila, ertalabki yeguliklarni kun bo'yi ko'z oldidan ketkaza olmay. Hech bo'lmasa, ikkita patir non ko'tarib kela olmaysiz uyga. Odamlarni ko'ring, nimalar olib borishadi oilasiga. Bizda bir buxanka nonga arang pul topiladi. Unday yeguliklarni biz faqat orzu qilamiz. Farhodning yuzi tuntlashdi. Charchoq zabt etgan ko'zlari battar qisildi. O'zi necha kundan beri siqilib yurgan erkakka xotinining gaplari o'lganning ustiga tepganday bo'ldi. Ayni paytda uning gapirishga da holi yo'q edi. "Buncha nolayverasan?" dedi Farhod kiyimlarini almashtirib yuvinib chiqarkan sal nafasini rostlab. "Xudoga shukr qilmaysanmi? Och yalang'och qolib ketganing yo'q. Boshpanang bor. Qolgani sekin asta bo'ladi-da." Oshxonada taraq turib qilib ovqat istayotgan Hosila erining gaplaridan battar tutaqdi. Qachon yaxshi bo'ladi, a? Ungacha men qarib chirib, kasalvand bo'lib o'lib ketaman. Keyin yoshginasiga uylanasiz. Topgan gapingni qara xotin. Bitta xotinni arang boqiyapman. Ikkinchisiga balo bormi? O'zi yaxshi niyating bormi sening ham? Undan ko'ra xo'p degin. Hammasi yaxshi bo'ladi deb ko'nglimni ko'tar. Siqilgan yuragimni battar siqma. Gapirayotib, Farhodning o'pkasi to'ldi. Ko'zi yoshlanganini xotiniga ko'rsatmaslik uchun balkonga o'tib ketdi. To'g'ri-da, o'yladi uyqusi qochgan Farhod. Bu ham odamlarga o'xshab yaxshi yashagisi keladi. Menga tekkaniga qariyib 10 yil bo'ldi. Nuqul yo'qchilik, yetishmovchilikdan bosh chiqmaydi. Bunchalar omadsizman-a? Kimlardir pista, nos sotib mashina minyapti. Men esa, axir men ham qarab o'tirganim yo'q-ku. Nimalar qilmadim. Hamma ishga qo'l urib ko'rdim. Nima qilay olmadim chopmasa. Oxiri mana shu zavodga ishga kirdim. Xudoga shukr, och qolganimiz yo'q. Qozonimiz qaynab turibdi. Erkakning omadi ko'chada deyishadi. Bir kun yaxshi bo'lib qolar. Bo'y xayollar girdobida yarim kechagacha uxlolmagan Farhod ertalab har doimgidan kechroq turdi. Shosha-pisha kiyinib ishga otlanarkan, oshxonada bolalar bilan choy ichib o'tirgan xotiniga "Uyg'otmabsan ham, uxlab qolibman," dedi, sochini barmoqlari bilan taragancha. Hosila eriga xo'mrayib qaradi. Uning qarashida "Uyg'onib ham nima ishni qoyillatardingiz?" degan iddao bor edi. "Ma o'g'lim, choyingni ich," dedi ayol erining gapiga javob berish o'rniga piyoladagi shirin choyni bolasiga tutarkan. Farhod o'zini ko'rmaganga olib e'tibor bermadi. Ertalabdan kayfiyatini buzgisi yo'q. Kun bo'yi ishda ko'ngli xira bo'lib yurmasligi uchun uydan urush-janjalsiz chiqib ketish kerak. U tuflisini kiyishga tutingandi, qarasa tozalanmagan. Avvallari xotini hamma kiyimlarini top-toza qilib yuvib dazmollab, poyabzaligacha yaltiratib qo'yardi. Oxirgi paytda kiyimlari qo'l uchida yuvilyapti. Mana,
2-3 safardan beri tuflisini ham o'zi tozalaydi. Namuncha ertalabdan qovog'ingdan qor yog'masa, dedi Farhod tuflisini artayotib. Sabr qilsang bir kun yaxshi bo'lib qolar. Erining gapi Hosilaga taskin emas, tarsaki bo'lib tegdi. Sabr qil, sabr qil. O'lsin shu sabr ham. Oxiri bormi o'zi sabrning? Dedi ko'ziga yosh olib. Hozir uni biror so'z bilan ovutib bo'lmasdi. Bir og'iz gap ham ayolning dard xaltasini titkilab tashlardi. Shuning uchun Farhod indamaslikni afzal bilib, tinchgina uydan chiqdi. Uydan chiqarkan yelkalarini ko'tarib chuqur nafas oldi. Bekatda toqati toq bo'lib kutib turarkan, ataylab qilganday avtobus ham kechikib keldi. Ishxonasiga borsa, ustiga ustak, eshik oldida boshlig'i kutib o'tirgan ekan. Gap eshitadigan bo'ldim, deb o'yladi Farhod qadamini tezlatdi. "Iye, Mirvaliyev, qayoqlarda yuribsiz?" dedi Javlon Tolipov soatiga qaragancha Farhodni xonasiga boshlarkan. Uning yuzida nihoyatda yoqimli, samimiy ifoda bor edi. Sizni siylamoqchi bo'lsak-u, siz esa qochib yursangiz. Farhod avvaliga nima gapligini bilolmay angrayib turdi. Keyinroq hammasiga tushundi. U o'zining mehnatkashligi, kamtarligi, halolligi va boshqa fazilatlari bilan ishxonada hurmat qozongandi. Buning ustiga zavodning texnik bazasini besh qo'liday biladi. Shularni inobatga olgan Javlon Talipov uni ish boshqaruvchilikka loyiq ko'rdi. Boshliqning xonasidan chiqarkan Farhodning kayfiyati a'lo darajada edi. Shu kuni u har doimgidan 2 barobar ko'proq g'ayrat bilan ishladi. Tez orada zavodning ish faoliyati gurgurab, unda ishlab chiqarilayotgan tovarlarga talab oshdi. Sekin asta u yerda ishlab chiqarilgan oyoq kiyimlar eksport qilina boshladi. "Mana bunga o'zingga, bolalarga kiyim-kechak ol", dedi Farhod. Maosh olgan kuni xotinining qo'liga bir dasta pulni tutqazib, yetmaganiga yana 15 kundan keyin avans olaman. Hosila eridan buni kutmagandi. Kechagina bir buxanka nonga arang pul topayotgan erkak birdaniga shuncha pulni qayoqdan oldi? Yo boshqa joyga ishga kirdimikin? Balki bu pullar qarzga olingandir. Yo'q, eri qarz olishni yomon ko'radi. Buning ustiga ularga kim ham qarz berardi? To'lashga qurbi yetmaydi deb birov bir so'm bermay qo'ygan. Hosila shularni o'ylarkan, egnidagi rangi unuqqan xalatiga bir ko'z yugurtirdi-da, kaftida siqib turgan pullarni cho'ntagiga solib qo'ydi. So'ng eriga yaqinroq borib, aytgancha, "Yanagi oyda opamnikida to'y bor", dedi fursatdan foydalanarkan. "Unga ham tuzukroq to'yona qilmasak bo'lmaydi. Bu yog'idan xavotir olma. Oyligim anchagina oshdi. Opangga to'yona qilishga ham bemalol yetadi. Xudo beraman desa qo'shqo'llab berarkan." Farhodning topish tutishi yaxshilanib, tez orada mashinali bo'lishdi. Oradan ko'p o'tmay, shahar markazidan 3 xonali uy ham sotib olishdi. Bularni ko'rgan Hosilaning ko'zlari quvonchdan porlab, fe'li o'zgarib qoldi. Endi u serzarda, badqovoq emas, shirin suxan va ochiq yuzli ayolga aylangandi. Tansiq taomlar pishirib, ochilib sochilib erini kutib oladi. Bolalarini ham hadeb urishavermay erkalab gapiradi. "Kecha qanday yashadik-u, bugun qanday?" ko'nglidan kechirdi Hosila shkafning changini artayotib. Odamning fe'li, kayfiyati ham uning sharoitiga bog'liq ekan-da. Kechagina asabiy, hayotdan norozi bo'lib yurgan edim. Mana endi mendan baxtiyor ayol yo'q. Ilohim, baxtimiz bardavom bo'lsin-da. Dadasi buncha narsani kim yeydi? Dedi Hosila ertalab dasturxon boshida uyib tashlangan kalbasa yoshirinliklarni ko'rib. "Ana bularini hali yeb tugatmadik-ku. Kecha yana shuncha yegulik olib kelibsiz." Farhod piyoladagi choyni ho'plarkan, yuragida faxrmi, iftixormi, shunga o'xshash bir tuyg'u uyg'ondi. "Qo'yaver onasi, indama", dedi ko'zini bir nuqtadan uzmay. "Avval olib kelmagan kunlarimning hisobidan ham keltiraman endi." Hosila kenja o'g'ilchasini quchoqlab o'tirib, bundan bir yil oldin eriga aytgan achchiq tiziq gaplarini esladi. Eridan uyaldi, afsuslandi.
u ayol kishi har qanday vaziyatda tiliga erk bermasligi, vazmin bo'lish kerakligiga, baxtning kaliti sabr qanoatda ekanligiga ishonch hosil qilgandi. Bir zum o'yga tolarkan, qiyinchilik kunlari kino tasmasiday ko'z oldidan o'tdi. Shu kunlarga yetkazganingga shukr, deb qo'ydi so'ng ichidan.